Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz sizlar bilan ona va bola modellarimizni figurasini chizamiz. Buning uchun bizga har doimgidek A4 formatidagi qog'oz kerak bo'ladi, avtokarandash va rezinka. Qani, bo'lmasam boshladik ishimizni. Mana ko'rib turganingizlar, demak, ikkita liniya chizib oldim. Uzunroq liniya ona, bunisi esa bolani figurasi joylashadi. Katta modelimizni figurasi 9 bo'lakka bo'linadi. Так, а kichik modelimizni figurasi 6 bo'lakka bo'linadi. O'zingizlar uchun mana qog'ozi chetida yozib qo'yishingiz mumkin. Mana ham yozib qo'yaman. Bo'laklarimni sifralaridan yozib chiqaman. Sizlar ham o'zingizlar uchun yozib qo'yinglar. Mana ona modelimizni 9 bo'lakka bo'lamiz. O'shuncha mana 9 gacha sifra yozib chiqdim. Bola 6 bo'lakka figurasi bo'lib chiziladi. O'shuning uchun mana 6 gacha bo'lganimni yozib chiqdim. Endi biz kichik modelimizdan boshlaymiz. Mana birinchi bo'lagimizga bosh qismini chizib olamiz. Boshimizni так tuxum shaklida qilib chizamiz. Boshini chizib olib, bo'yni va так yelkalarini chizamiz. Mana bo'ynini chizib olaman. E'tibor beringlar, demak, biz uzun liniya tushirganmiz yo, ikki chetga bir xilda расстояние bo'lishi kerak. Mana bu yelkada ham, u yelkada ham расстояние bir xil bo'lishi kerak. Mana shu liniyaga qarab chizasizlar. Tepa qismini chizib olib, sekin boksa va oyoq qismlariga o'tamiz. Liniyalarimizni plavna chiroyli qilib chizamiz. Ko'proq e'tibor berishga harakat qilinglar. Men qanaqa liniyalarni yurg'izyapman. Sizlar ham shunaqa harakat qilinglar chizishga. Keyin mana shunaqa plavna chiroyli liniyalar bilan chizib, figurani har bir chastini chiroyli qilib ko'rsatsanglar, keyin shu modelingizga kiyintirsanglar, kiyimni yana ham chiroyli qilib ko'rsatib beradi modelingizlar. Mana men o'quvchilarim so'rashadi, nimaga biz modellarni chizayotganimizda oyoq chastini uzunroq chizamiz, tepa chastini oyoqqa nisbatan kaltaroq chiziladi. Nimaga bunaqa chiziladi? Sabab nimada deyishadi? В целом, modelimizni figurasi mana ozg'iroq qilib, oyoqlarini uzunroq qilib chizishga harakat qilish kerak. Dizaynerlarimizga ham e'tibor bergan bo'lsanglar, bel qismlarini ingichkaroq, oyoqlarini ikki barobar uzun qilib chizishadi. Lekin слишком переборщить qilish kerak emas. Ya'ni biz figuramizni bo'lib stilizovanni qilib chizishga harakat qilishimiz kerak. Shunda o'sha modelimizni chiz bo'lganimizdan keyin kiyintirish qismiga kelganimizda kiyim o'sha chiroyli turadi modelda. Fashion illustratorlar albatta rasmni yaxshi chizishi bilishi kerak. Bo'lmasa mana siz fantaziyangizda har xil narsani o'ylashingiz mumkin, yarki kartinalar turishi mumkin. Siz buni albatta qog'ozda ham xuddi shu fantaziyangizdagi qilib, undan ham chiroyliroq qilib tushira bilishingiz kerak. Mana biz institutda o'qiganimizda известный дизайнер fashion illustratorlarning qo'lida tahsil olganmiz. Ular bizga juda yaxshi darslar berishgan va bizga nima desa bo'ladi, shunaqa prium o'rgatishgan, то что модный коллекцияларни o'zini zakoni bo'yicha chiziladi. Ya'ni dizayner odamni figurasini to'g'ri chizish kerak.
va uni albatta stilizovat ham qilish kerak. Grammatni stilizovat qila olish kerak. Ya'ni chizayotgan eskizimizda proportsiya ancha o'zgaradi. Mana realni mana bitta odamni oladigan bo'lsak, bosh qismini o'lchab olasizlar va uni shu figurasiga qo'yib chiqadigan bo'lsanglar, figura 8 bosh qismga bo'linadi. Boshimizdan mana bu o'lchaysizlar-ku santimetrda. Shunda figura 8 bosh qismga bo'linadi. Eskizda bo'lsa, biz uni 9 bosh qismga bo'lamiz. Shuni hisobiga bizani figuramizda oyoqlar uzunroq chiziladi. Bel qismi bo'lsa ozg'aroq qilib chiziladi. Endi mana eskizimga keladigan bo'lsak, mana chap tarafini ko'rdinglar, ozgina ko'tarilganroq qilib chizdim boksani, liniya provesti qildim. Chap tarafi sal ko'tarilgan, o'ng tarafi sal pastga tushgan. Negaki chap tarafimizda opornoy oyog'imiz bo'ladi. O'ng oyog'ini ozgina mana chetga turgan oyoq qilib chizaman. Mana kolenalari ham, ya'ni tizza qismini ham o'sha boksdagi liniyaga moslatib liniya berasizlar. Ya'ni u ham tushib turibdi-yu, nimadan chapdan o'ngga qarata pastga qarab tushyapti. Tizzada ham xuddi shunaqa chiziladi. Endi biz oyoq qismini chizib bo'lib va qo'l qismiga o'tamiz. Hozir mana ko'krak qismini chizib olamiz. Takma qo'lini mana bu kichik modelimizga o'xshatib chizmoqchiman. Так, kichkina modelimizni qo'lini chizganimizdagi katta modelimizni qo'lini ham xuddi shu tarzda chiziladi. Mana bizani figuralarimiz ham tayyor bo'ldi. O'ylaymanki, sizlarga yoqdi darsim. Yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosishni unutmang. Biz sizlarni like-lardan kuch olib, yana ham qiziqarliroq video ishlashga harakat qilamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr.